Qaranglar sinfdoshlar, qadrdonlar. Bu townhouse'dan yotoqxona qilib berdi bizga. 2 etajli townhouse. Qo'shnilarni qara. Mana shu nimalar arendaga berilar ekan. Townhouse'larni qarang, bu dengizni qarang, voy blin. Bu balkonni qarang kengligini. 3,5 bor. 3,5 metr kurilkasi. Bu qizil mashinani berdi bizga. Ishga borib kelgan 30 kilometr ekan bu yerdan ishxonam. Bu ochiq dengizni qaranglar. Vau. Juda chiroyli joylar ekan. Bu ichkarini ko'rsangiz bo'ladi. 3 ta dusha, oshxonasi, zali, tak, 5 ta yotoqxonasi bor ekan. Har bir odamga bittadan to'g'ri keladi. Bu televizordan qaranglar, katta yotoqxona. Orqasida yotoqxona bor. Koridorda ikki tomoni yotoqxona, sanuzel. Shunaqa joyda yashab ishga qatnayotganmiz. Mazza mazza. Hayron qolasiz. Удивительно. Как-то так.